Mashq. Bo'ldimi? Endi buni o'ynagin. Oyi, Ha, qizim. Mana buni qarab bering. O'qolmayapman. Qizingizni ko'rish qobiliyati judayam past. Hozir kelinlarga hayronman. Farzandini ovqatlantirsa ham, uxlatsa ham, o'ynatsa ham faqat qo'liga telefon beradi. Bu telefon bolani ongiga, aqliga, ko'ziga judayam katta salbiy ta'sir ko'rsatadi. Qiynalib dunyoga keltirgan farzandinglarni texnika bilan emas, mehr bilan katta qilsang yaxshi bo'ladi.